Yaqinqi bir necha hafta ichida Sharq Turkistondan chiqqan bir Uyg'ur ismini oshkorlamaslik sharti ostida Amerika ovozi muxbirining ziyoratini qabul qilib, Sharq Turkistondagi ichinishlik kechirmishlarni oshkorladi. U oldi bilan muxbirning navbat Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning ahvoli qandoq degan savolga javob berib, 2022-yili Xitoy lagerdan qo'yib berilgan bir qism Uyg'urlarni Sharq Turkistondagi yoki Xitoydagi zavod korxonalarga surgun qilganligini, Xitoyning kamsitishi sababli lagerlarga kirib chiqqan xizmatchilarning asldagi xizmat o'rniga qaytib kelishga ruxsat qilmaydiganligini, o'zi taniydigan bir ijtimoiy fan professori navbatda maktab oilasidagi kuzatish uyida bexatarlik xodimi bo'lib ishlayotganligini, qisman kishilarning lagerdan qo'yib berilgan amon turmaga tashlanganligini, 2022-yilda Sharq Turkistonning vaziyatining ilgirkidan o'zgarmaganligini, Xitoyning Uyg'urlarni xohlagancha qo'lga olish to'xtamaganligini, hatto ilgari qo'yib berilgan Uyg'urlarni qayta qo'lga olishni boshlaganligini bildirgan. Xitoy doiralari Uyg'ur harakatining raisi Roshan Abbosning kurashlari tema qilingan Ajamnada nomli film haqida axborot e'lon qilish yig'ini ochdi va Sharq Turkistondagi zulm to'g'risidagi filmga tuhmat chaplashga urindi. 12-oyning 10-kuni Dunyo kishilik huquq kunida qo'yilgan bu filmda Roshan Abbosning Xitoy turmusida yetayotgan ojisi doktor Gulshan Abbosni qutqizish uchun elib borgan kurashlari tanishtirilgan. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi ziyonkashlikka uchirg'uvchilar, guvohchilar va Xitoy hukumat hujjatlari orqali yo'ritib berilgan bu film Xitoyning ta'tir tashviqot nishoni bo'lib keldi. Taliban hukumati Xitoy şirkati bilan Afg'onistonning shimolida neft ishlab chiqarish to'g'risida kelishim imzolagan. Taliban bayonotchisi Zabihulloh Mujohidning bayonotiga qaraganda, Xinjiang O'rta Osiyo neft va tabiiy gaz shirkati Amudaryo o'ymonligida neft chiqarishni ustiga oladi ekan. Zabihulloh Mujohidning bayonotiga qaraganda, Xitoy shirkati bu turga yiliga 150 million dollar mablag' soladigan bo'lib, bu mablag' 3 yilda 540 million dollarga yetadi ekan. To'xtamning muddati 25 yil bo'lib, Taliban hukumati pay ulushini 75% ga yetkazish imkoniyatiga ega bo'lgan asosda oldi bilan 20% ga sherik bo'lgan. Xabar qilinishicha, Xitoy davlat raisi Xi Jinping Beijingda ziyoratda bo'lgan Turkmaniston prezidenti Sardar Berdimuhamedov bilan ko'rishgan. Ikki rahbar Xitoy Turkmaniston munosabatining universal strategik sheriklik darajasiga ko'tarilganligini e'lon qilgan. Xitoy virusi vabosining chiqish nuqtasi bo'lgan Xitoyda yuqumga qarshi siyosatlar o'zgarib, chet elga chiqish cheklamasi bekor qilinganligini e'lon qilgandan keyin Xitoydan kelgan yo'lovchilarga qarshi tadbirlarni kuchaytirgan davlatlar ko'paydi. Avstriya, Belgiya, Germaniya, Shvetsiya va Gretsiya Xitoydan kelganlar uchun COVID siniq talab qiladigan davlatlarga qo'shildi.